xo'sh yana boshqatdan boshlaymiz ponasimon suyak o's fenedali nomini yozib qo'yamiz bu yerga. o's fenedali demak ponasimon suyak kallani asosida joylashar ekan i kallani asosidagi qolgan suyaklarni orasiga mundoq tiqilib turganligi sababli ponasimon suyak nomini olgan I, bu suyakni chegaralarini qaraydigan bo'lsak uh, bu suyakn chegaralarini qaraydigan bo'lsak yuqori tomondan mana ko'ryapsizlar peshona suyagi bilan uh, aloqa qilyapti kontakt qilyapti mana bu qismida g'alvarsimon suyak bilan mana bu yerda g'alvarsimon suyak bilan kontaktda agar tashqi tomondan chakka tomondan qaraydigan bo'lsak bu tepa suyagi bilan kontakt qiladi uh, mana o'sha tepa suyagi bilan kontakt qiladigan sohani chegaralari uh, yana shu bilan birga Uh, ponasimon suyak bizada chakka suyagi bilan aloqada bo'ladi mana chakka suyagi bilan aloqada bo'lishi uh, va mana uh, uh, bu yerda ham o'sha chakka suyagi bilan kontaktda bo'lishini ko'rishinglar mumkin va mana bu qismda uh, ponasimon suyak ensa suyagi bilan aloqa qiladi demak uh, asosiy chegaradosh uh, suyaklari ponasmon suyaki mana shu suyaklar hisoblanadi bundan tashqari uh, ponasmon suyak Uh, ko'z kosasi tomonidan qaraydigan bo'lsak uh, bunda ponasimon suyak mana bu uh, yerda uh, mana uh, uh, bu sohada g'alvarsimon suyak bilan kontaktda bo'lyapti mana bu yerda bo'lsa yonoq suyagi bilan kontaktda bo'ladi endi ponasimon suyakni bevosita tuzilishiga e'tibor qaratamiz buning uchun mana bu rasmimizni ochib olamiz demak bu ponasimon suyini old tomondan ko'rinishi va shartli ravishda ponasimon suyini biza xo'sh to'rtta qismga bo'lib olamiz buni man leksiyada ham sizlarga aytib o'tgan edim demak birinchi qismi bu ponasimon suyakni tanasi mana buni biza korpus sfenoidali deb belgilab qo'yamiz korpus sfenoidali bundan tashqari ponasimon suyakni yana uchta qismi bor e, ulardan ikkinchisi mana birinchisi tana qismi bo'lsa ikkinchi qismi bu ponasimon suyakni kichik qanotlari yoki alia minor deb nomlanadi mana bu rasmda oldi tomondagi rasmda sizlar ushbu kichik qanotlarni ko'rishinglar mumkin bundan tashqari uchinchi qismi ponasimon suyakni uchinchi qismi buni katta qanotlari mana ponasimon suyakni katta qanotlari va katta qanotlarni biz alya mayer deb nomlaymiz alya mayer va ponasimon suyakni 4-chi hamda so'nggi qismi bu uni qanotsimon o'siqlari processus pterigaydeus deyiladi mana yashil rang bilan belgilab qo'ydim demak processus protsessus pterigaydeus demak biz shartli ravishda ponasimon suyini to'rtta qismga bo'lib oldik buni tanasi kichik qanotlari katta qanotlari va uni uh, qanotsimon o'siqlari endi har bitta shu uh, ponasimon suyini qismlarini alohida alohida ko'rib chiqamiz va birinchi bo'lib uh, ponasimon suyini tanasidan boshlaymiz xo'sh shunaqa qilib ponasimon suyakni tanasidan boshlasak ponasimon suyakni tanasini biz kub shaklida tasavvur qilishimiz mumkin demak ponasimon suyak kub shaklida bo'lgandan keyin ponasimon suyakni 6 ta yuzasi bo'ladi demak ikkita tə lateral tomonda mana ikkita tə lateral tomonda uni yon yuzalari agar mana boyagi kubimizni oldidan qaraydigan bo'lsak mana bu tarafda mana bu yoqda hamda mana bu yoqda ponasimon suyakni yon yuzalari joylashgan yuqori tarafda mana bu yerda ponasimon suyakni yuqori uh, yuzasi mana bu yerda hamda pastki tarafda mana bu qismda biza ponasimon suyakni pastki yuzasini ko'rishimiz mumkin bundan tashqari um, ponasimon suyakni old yuzasi bo'ladi mana bu yerda ponasimon suyakni old yuzasi mana boyagi kubimizni yana chizadigan bo'lsak ponasimon suyakni old yuzasi mana bu hammasi oldi yuzasi hisoblanadi hamda e, orqa tarafda ponasmonsini orqa yuzasi bo'ladi demak jami biza oltita oltita e, yuzani sanadik e, va yuzani biz bilamiz hammamiz e, fast deb nomlanadi inglizcha e, face so'zidan eslab qolsanglar bo'ladi facebook degan tarmoqqa ijtimoiy tarmoqni hamma biladi demak o'shani face so'zidan olamiz va yuzani biza fasti so'zidan eslab qolamiz demak ponasmon suyakda de bizada jami oltita yuza bor ekan endi har bitta ushbu yuzalarida nima joylashganini ko'rib chiqamiz va birinchi eng oddiy bo'lgan yuzasidan boshlaymiz ya'ni ikkita yon lateral yuzasidan boshlaymiz demak ponasmon suyakni de tanasini ikkita yon yuzasidan bizaga e, ponasmon suyakni qanotlari birikar ekan demak e, ikki yon tarafda yon yuzada yon yuzada bizada xo'sh alya mayer joylashadi xo'sh ponasimon suyakni endi old yuzasini ko'rib chiqamiz mana old yuzasi ponasimon suyakni demak ponasimon suyakni old yuzasida biz birinchi navbatda mana bu qirrani ko'rishimiz mumkin mana bu qirra va bu qirra bizda krista sphenoidalis deb nomlanadi krista sphenoidalis. va mana shu qirrani ikki tomonida biza mana bunaqa darchalarni yoki teshiklarni ko'rishimiz mumkin va bu teshiklar apertura sinus fenodalis deb nomlanadi buni yani, ham yozib qo'yamiz demak apertura sinus sfenodalis demak nima degani apertura sinus fenodalis agar esinglarda bo'lsa biza oldingi darsimizda de, ichida havo saqlovchi to'rtta suyak haqida gaplashgan edik va o'sha suyaklarga biza peshona suyagi g'alvirsimon suyak yuqori jag' suyagi va ponasimon suyakni kiritgan edik demak ponasimon suyakni tanasini ichida boyagi chizgan kubimizni ichida bizada havo saqlanar ekan va bu havo saqlovchi bo'shliqqa biza sinus sfenoydalis deb nomlarkaniz sinus fenoydalis demak mana uh, bu ponasmon suyani tanasini ichi g'ovak bo'ladi va ichida havo saqlaydi va bu havo saqlaydigan bo'shliqqa biza sinus fenodalis deymiz hamda mana shu sfinus fenodalisga kirish qismi ikkita darcha orqali amalga oshadi mana bu darchalar orqali va mana bu yerda ushbu darchalarni ko'rishinglar mumkin va mana shu darchani biza apertura ya'ni teshik degan ma'noni yoki kirish degan ma'noni anglatadi de, apertura sinus fenodalis deb nomlanadi xo'sh va mana shu ikkita darchani oldida mana bunaqa qirra joylashar ekan va bu qirrani biza deymiz hamda bu qirrani mana bu old uch qismi old uch qismi tumshuqqa eslatadi yoki agarda kemalarni ko'rinishini eslaydigan bo'lsanglar kemalarda mana bu oldingi qismi ham xuddi mana shunaqa chiqqan bo'ladi tumshuq qismi va bu qismi bizada rostrum uh, rostrum nomlanadi demak uh, ponasimon suyani tanasi kub shaklda bu kubni ikki tarafida bizada katta qanotlar joylashgan alya mayrlar joylashgan mana ikkita kubni old tarafida bizada ikkita darcha joylashgan ekan mana bu yerda ushbu darchalarni ko'rishinglar mumkin va bu darchalar bizda apertura sinus fenodals deyiladi va darchalarni markazida bizada qirra joylashadi mana bu qirra va bu qirra krista fenda nomini olgan va bu qirrani pastki qismi mana bu qismi tumshuq deyiladi ya'ni rostrum rostru nomini oladi endi orqa yuzasiga o'tamiz orqa yuzasini ko'rish uchun biza ozgina rasmimizni o'zgartiramiz xo'sh mana bu ponasimon suyakni orqa tarafidan ko'rinishi va ponasmon suyakni orqa tarafidan mana bu qismidan bizaga insa suyagi birikadi va ikkalasi birgalikda ya'ni ponasimon suyak bilan insa suyagi birgalikda o'tgan safar aytib o'tgan xo'sh klivus qismini ya'ni gorka deb misol qilib keltirdik Uh, nishab dedik uh, ya'ni uzunchoq miya boyagi mana bitta foramin foramin magnum joylashgan bo'lsa uh, ponasimon suyak bilan ensa suyagini boyagi bazis qismi birgalikda mana uh, shu nishab qismini hosil qilar ekan nishabni biza o'tgan safar klivus deb nomladik xo'sh yana endi boshini qilamiz oldi tarafdan bizada ikkita apertura bilan qirra joylashyapti ikki yon tarafda bizada qanotlar joylashyapti va orqa tarafdan bizada ensa suyagi kelib birikyapti manimcha hammaga bu narsa tushunarli bo'ldi endi tepa yuzasiga o'tamiz Biz to'rtta yuzasini ko'rib chiqdik endi beshinchi yuzaga o'tamiz ya'ni ponasimon suyakka uh, yuqori yuzasini ko'rib chiqamiz demak uh, ponasimon suyakni yuqori yuzasida uh, bizda mana bu yerda turk egarchasi joylashadi va bu turk egarchasi bizada sella tursika nomi bilan ataladi buni sella turkika yoki deb nomlasanglar ham bo'ladi bu xato emas demak sella tursika nimaga bu turk egarchasi nomini olgan buning uchun mana mana bir rasmni topdim sizlarga demak o'sha o'rta asrlarda turklarni minadigan egari Uh, mana bunaqa ko'rinishda bo'lgan va bu ko'rinish boyagi ponasimon suyakdagi uh, egar ko'rinishiga o'xshab ketadi demak ponasimon suyakni yuqori yuzasi mana shu egar ko'rinishiga o'xshab ketadi va turk egarchasi nomi ya'ni sella turkika yoki sella tursika nomini oladi buni yana ham yaxshiroq ko'rish uchun mana bu rasmga qaraymiz va mana bu rasmda uh, biza ushbu ponasimon suyakni aynan mana shunaqa egar ko'rinishidaligiga amin bo'lishimiz mumkin va qiyoslashinglar uchun mana men bir rasmni ochib olaman demak bu rasmni e'tibor bersangiz, mana bu yerda mana old qismi joylashyapti va mana bu yerda orqa qismi joylashyapti xuddi shunaqa bu turk egarchasini old qismi mana bu bo'lsa orqa qismi va leksiyada aytganimdek mana shu turk egarini ustida bizda gipofiz bez o'tiradi. va mana bu rasmimizda ushbu gipofiz bezini yaqqol ko'rishingiz mumkin mana gipofiz bezi boyagi o'rindiq ustida mana bu yerda bemalol joylashadi va bu turk egarchasini orqa qismi mana bu qismi spinkasi yoki suyanchig'i deyiladi va bu qismi dorsum sell nomini oladi dorsum sell bu egarchani old qismida bu egarchani old qismida bo'lsa bizada do'mbog'cha joylashadi va bu do'mbog'cha bizada tuberkulem sella nomini olgan xo'sh uni ko'rishinglar uchun hozir mana bu rasmni ochib olamiz demak boyagi aytib o'tgan suyanchiq qismi dorsum qismi mana bu qismi bo'ladi hamda uni oldida mana bu yerda bizada do'mbog'cha joylashgan hamda do'mbog'chani yuqorisida bizada xo'sh sulkus sulkus pre xiazmatikus joylashadi sulkus prexiazmatikus bu sulkus prexiazmatikusi su o'zi nima uh, sulkus prexiazmatikus bu uh, ko'ruv nervidan hosil bo'lgan um, egat hisoblanadi buning uchun mana bu rasmga qaraymiz demak uh, miyani asosidan bizada um, ko'ruv nervi boshlanyapti mana nervus optikus bu ikkinchi juft bosh miya nervi hisoblanadi o'tgan safar biza video darsimizda birinchi juft bosh miya nervi haqida gaplashgan edik ya'ni hid sezish nervi haqida mana o'sha nervus alfaktorius deyiladi bu birinchi juft mana bu bo'lsa bizada ikkinchi juft bosh miya nervi hisoblanadi hamda u nervus optikus yoki ko'ruv nervi nomini oladi bu ko'ruv nervi ma'lumotni bizani ko'zlarimizdan qabul qiladi va bu Uh, ko'ruv markaziga qarab harakat qiladi bu uh, ko'ruv nervidan olingan ma'lumotlar ko'ruv markazi ya'ni ensda joylashgan ko'ruv markaziga qarab harakat qiladi va bunda boyagi gipofizni old sohasida ya'ni turk egarchasi sohasida bizada boyagi ko'ruv nervimizi kesishma hosil qilyapti ya'ni mana bu yoqdan kelayotgan tolalar hamda mana bu qismdan kelayotgan tolalar mana bu yerda bizada kesishma hosil qiladi va mana shu kesishmani biz xiazma deb nomlaymiz xiazma hamda mana shu kesishma bizada aynan uh, boyagi tuberkulum sellarni oldiga to'g'ri keladi va mana shu kesishmadan qolgan izni biz sulkus prexiazmatikus deb nomlaymiz sulkus prexiazmatikus sulkus prexamaiu bunda judayam bir qiziq holat ro'y beradi ya'ni buni mana bunaqa tushuntirishim mumkin demak yerda bizada miyani o'ng yarim sharxi joylashgan demak bu bizani o'ng tarafimiz biza har doim aytganmizki taraf haqida gapirayotganimizda biza obyektga nisbatan aytamiz bu qismda esa obyektni chap tarafi joylashgan va mana bu bo'lsa chap tomondagi ko'ruv markazi ko'ruv markazi endi nima bo'ladi demak chap tomondan uh, ko'ruv markazidan bizada ko'ruv trakti uh, boshlanadi va boyagi kesishma sohasiga kiazma sohasiga kelganda bu tomondagi nervlarni bir qismi chap ko'zga qarab boradi va chap ko'zi chap uh, tomonidan kelayotgan ma'lumotlarni ya'ni mana bu tomondan kelayotgan ma'lumotlarni qabul qiladi ikkinchi qismi bo'lsa boyagi xiazma sohasidan qarama qarshi tarafga o'tadi mana bu tarafga o'tadi va o'n ko'zni chap tomonidagi ma'lumotlarni qabul qiladi demak xiyazma sohasida bizada birinchi kesishmamiz hosil bo'ldi xuddi shunaqa miyani o'ng yarim sharidan chiqayotgan e, nerv tolalari ham xiyazma sohasiga kelganda ushbu o'ng tomondan kelayotgan tolalarni bir qismi o'ng ko'zimizni o'ng tarafidagi ma'lumotni qabul qiladi qolgan e, qismi bo'lsa qarama qarshi tomonga o'tadi va qarama qarshi ya'ni chap ko'zni o'ng tarafidan kelayotgan ma'lumotlarni qabul qiladi bu juda ham muhim uh, klinik ahamiyatga ega nega chunki uh, bir xillarda uh, oftalmologlar bo'lishi mumkin ichinglarda uh, bemorlar shunaqangi shikoyat bilan keladiki ya'ni uh, ko'ruv maydonini mana ikkita ko'ruv maydonini oladigan bo'lsak chap uh, tarafda boyagi ko'rish buzilishi ya'ni perimetrda chap tarafni ko'rmasligi shikoyati bilan keladi yoki sizlar ularni tekshirayotganinglarda chap tarafda muammo borligini aniqlaysizlar agarda shunaqa muammo aniqlanadigan bo'lsa demak bizada de, uh, patologiya yoki qanaqadir jarayon aynan kesishmagacha bo'lgan sohada mana bu nervlarda yoki ko'ruv maydonida muammo bo'ladi agarda agarda bitta ko'zda ko'rish bilan muammo paydo bo'lsa ya'ni chap ko'zi ko'rmayotgan bo'lsa unda boyagi hiazmadan keyin mana bu qismda qanaqadir jarayon kechyapti yoki bevosita ko'zni o'zida jarayon kechyapti shuning uchun u faqat bir tomonlama ya'ni chap tomonlama hech narsani ko'rmayapti hammasi tushunarli deyishyapti tushunib oldinglar demak bir tomondan kelayotgan tolalar mana shu kesishma sohasida qarama qarshi tarafga o'tadi ya'ni chap tomondan keyotgan nerv tolalari ko'zni chap tomonidan ma'lumotni qabul qiladi o'ng tomondan keayotgan tolalar bo'lsa Uh, ko'zi o'ng tomonidan qabul qiladi va bu o'ng tomondan qabul qilishiga boyagi xiazma sohasi ya'ni kesishma sohasi uh, javob beradi xo'sh savol berishyapti gipofizializ degan narsa ham bor edi o'sha nima degan savol berishibdi uh, buning uchun boyagi rasmimizni ochamiz demak aytdikki uh, biza boyagi turk egarchasida bizada gipofiz bezi o'tiradi mana o'sha gipofiz bezini ko'ryapsizlar bu organizmdagi hukmron bez hisoblanadi ya'ni hamma ichki sekretsiya bezlarini dirijyorga o'xshab boshqarib turadi va mana shu gipofiz boyagi no, turk egarchasi bor ediku mana shu turk egarchasida o'tiradi bu qismi turk egarchasini spinkasi yoki suyanchig'i deyiladi dorsm mana bu qismi ă, do'mbog'cha deyiladi tuberkulum selli va ularni o'rtasida mana bu yerda chuqurcha paydo bo'lyapti va mana shu chuqurcha bizada fossa gipofizializ deyiladi gipofizializ gipofizializ boyagi gipofiz o'tirgani uchun gipofizdan qolgan o'rindiq degan ma'noda keladi demak bu yerda bizada gipofiz o'tiradi va shu uh, gipofizdan qolgan chuqurcha bizada fossa gipofizialis deb nomlanadi de. xo'sh endi boyagi ponasimon suyani tanasiga qaytamiz demak ponasimon suyani tanasini biza kub shaklida tasavvur qildik hamda kubimizni biz aytib o'tdikki ikkita yon yuzasi bor ikkita yon yuzasida bizada katta qanotli alia mayer joylashadi xo'sh yuqori yuzasida bizada turk egarchasi sella tursika joylashyapti sella tursika old yuzasida bizda uh, apertura dalis, ge, uh, sinus sinusfeai boyagi sinus bo'shlig'iga kirish qismi joylashadi hamda qirrasi joylashadi orqa yuzasida bo'lsa bizda ensi suyagini birlashadigan yuzasi hamda uh, nishab sohasi joylashadi va oxirgisi bizda pastki yuza qoldi fastis inferior vafastis inferiorni ko'rish uchun biz yana bitta boshqa rasmdan foydalanamiz hozir uni ochib olaman fastis inferiorni tasavvur qilish uchun mana bu orqa yuzadagi rasmga qaraymiz demak bizda de pastki yuzada xuanalar joylashadi xuanalarni sizlarga leksiyada juda ko'p aytib o'tdim demak xona deb biz burun bo'shlig'idan chiqish qismiga aytamiz agar burun bo'shlig'ini bunaqa trapetsiya shaklida tasavvur qiladigan bo'lsak demak uh, burun bo'shlig'idan chiqish qismi mana bu qismi xuanalar hosil qiladi bu chiqish uh, qismini hamda huanani mana, uh, uh, mana bu yerda ko'rishimiz mumkin ya'ni kalla suyagiga biza biroz pastroqdan qaraymiz mana bu yuqori jag' bu yanoqlar va bu yerda boyagi ponasimon suyakni ko'rishimiz mumkin protsessusqanotsimon o'siqlarini va mana bu yerda bizada ikkita huana hosil bo'lyapti Uh, demak uh, boyagi kubimizani kubimizani ya'ni tanani pastki yuzasida bizada huanilar joylashar ekan mana huanalar yozilgan huani deb yozib qo'yamiz buni kattaroq qilib demak biza uh, ponasimon suyakni tanasini oltita yuzasini ko'rib chiqdik yana boshqatdan qaytaraman chunki uh, qaytaraverish şey hech qachon zarar qilmaydi demak birinchi bo'lib uh, ponasimon suyakni old yuzasidan boshlaymiz demak old yuzasida bizda ikkita um, teshik ya'ni ponasimon uh, sinusi bo'shlig'iga kirish apertura va krista mana bu yerda bo'lsa tumshug'i joylashgan rostrum rost ikkita yon yuzida bizda katta qanotlar joylashgan pastki yuzida bizda xoanalar joylashyapti ya'ni burun bo'shlig'idan chiqish qismi mana xoanalar joylashadi yuqori E, yuzasida bo'lsa bizada sella tursika joylashyapti turk egarchasi va u yerda gipofiz bezi o'tiryapti hamda ponasimon suyakni orqa yuzasida mana bu yerda bizada ensa suyagi kelib birikadi va bu yerda bizada nishab hosil bo'ladi biza hozir ponasimon suyagi bu rasmda aynan yuqori qismdan qarayapmiz va bu yerda bizada ensa suyagi kelib birikyapti mana bu yerda foramin magnum joylashadi hamda ponasimon suyakni mana shu asos qismi hamda ensa suyagini asos qismi bu yerda nishab ya'ni klivusni hosil qiladi xo'sh asosiy qismlarni ko'rib chiqdik endi ponasimon suyani kichik qanotlariga o'tamiz bu nisbatan oson qismi hisoblanadi ponasimon suyani va mana bu yerda o'sha kichkina qanotlarni joylashishini ko'rishinglar mumkin alyaminni mana bu orqa tarafdan ko'rinishi hamda mana bu rasmda qarasak ustki tomondan o'sha kichik qanotlarni ko'ramiz kichik qanotlar demak kichik qanotlar ponasmon suyeni tanasi bilan birgalikda xo'sh ko'ruv kanalini hosil qiladi demak mana bu yerda bizada ko'ruv kanali joylashadi kanalis optikus deyiladi bu kanal kanalis optikus va mana shu kanal orqali bizda boyiga yetib o'tgan ko'ruv nervimiz nervus optikus miyani o'rta chuqurchasi sohasidan ko'z kosasi sohasiga kiradi demak mana bunaqa qilib ko'z kosasini tasavvur qiladigan bo'lsak mana bu yerda bizada ko'z soqqasi joylashgan yoki ko'z olmasi ham deyiladi demak ko'z olmasidan bizada ko'ruv nervi boshlanyapti va boyagi ko'z kosasini uchida mana bu sohada boyagi kanalis optikus joylashadi ya'ni ponasmon suyeni tanasi bilan kichik qanotlarini o'rtasidagi kanal va mana shu kanaldan boyagi ikkinchi juft bosh miya nervi o'rta miya chuqurchasi sohasiga o'tadi va bu yerda u kesishma hosil qiladi hamda miyani asosiga va ko'ruv markaziga ya'ni ensa sohasiga qarab harakat qiladi xo'sh endi ponasimon sheni navbatdagi qismi bu uni katta qanotlari xo'sh Alia Mayer deb nomlanadi mana ular Alia mayer va bu uh, Alia Mayer katta qanotlarini bizada to'rtta yuzasi bor to'rtta yuza to'rtta tort fastis bor to'rtta yuza ushbu yuzalarni tushunish uchun biz mana bu anaqaa qaraymiz 3 d tasvirga hozir ochib olsin ozgina qotyapti xo'sh ko'rib turibsizlar bu kalla suyagi biza yuz tomondan old tarafdan qarayapmiz va ikkita ko'z kosasini ko'ryapmiz hamda ko'z kosasida mana yashil rang bilan biza ponasimon suyakni katta qanotlarini ko'rishimiz mumkin mana ko'z kosasi tomonidan qaraganimizda boyagi katta qanotli alia mayerlar ko'z kosasini hosil qilishda ishtirok etyapti va shu sababli mana shu yuzasi bizada fastsis orbitalis deyiladi chunki ko'z kosasi bizada orbita va katta qanotlarni mana shu yuzasi bizada ko'z kosasini hosil qilishda ishtirok etgani uchun fastsis orbitalis nomini olgan agarda kallaga kalla suyagi yon tomonidan qaraydigan bo'lsak boyagi yana katta qanotlarni ko'ramiz va katta qanotlar bizada chakka chuqurchasini hosil qilishda ishtirok etyapti va shu sababli katta qanotlarni yon yuzasi bizada fastsiz temporalis ya'ni chakka yuzasi deb nomlanadi xo'sh mana ajratib olsak agar qolganlardan mana ya'ni katta qanotlarni yon yuzasi bizada fastsiz temporalis ya'ni chakka yuzasi deb nomlanadi endi agarda biza miyani asosiga qaraydigan bo'lsak buning uchun tepa suyaklarni biz olib tashlashimiz kerak bo'ladi mana bitta tepa suyagini oldim mana bu ikkinchi tepa suyagini olib tashladim va biza endi bevosita miyani turadigan sohasiga ya'ni miya yuzasiga qarayapmiz demak ponasimon suyakni orqa yuzasi mana bu yuzasi miya yuzasi deb nomlanadi chunki bu yerda miyani yarim sharlari joylashadi va ponasimon suyakni oxirgi yuzasi buni jag' yuzasi fastsis maksilyaris deyiladi uni ko'rish uchun biza ponasimon suyakni alohida ajratib olamiz va ponasimon suyakni mana bu qismi yuqori jag'larga qarab yo'nalgan bo'ladi va fastsiz maksillaris ba'zida fastsiz inferior ham deb nomlanadi demak boyai aytib o'tganlarimizga rezume qilamiz ya'ni takrorlaymiz shunaqa qilib katta qanotlarni bizada to'rtta yuzasi bor ekan ushbu yuzalardan birinchisi bu ko'z kosasi yuzasi fastis orbitalis deyiladi mana ko'z kosasini hosil qilyapti agar yon tomondan qaraydigan bo'lsak katta qanotlarni bu yuzasi chakka chuqurchasini hosil qilishda ishtirok etyapti va bu yuza bizada fastis temporalis deb nomlanadi agarda de ichki tarafdan qaraydigan bo'lsak kallani asos sohasidan unda bu yuza miyalarga qarab turadi va fastsiz cerebralis nomini oladi hamda biroz qiyaroq va pastroqdan qaraydigan bo'lsak biza ponasimon suyakka uh, uni ushbu qismi yuqori jag' bilan kontaktda bo'ladi va fastsiz maksiaris yoki fastsiz inferior nomini oladi endi katta qanotlarda bizada bir qator uh, muhim tuzilmalar joylashgan demak birinchi tuzilmamiz bu uh, tirqish hisoblanadi ya'ni katta qanotlar kichik qanot va tanani o'rtasida hosil bo'lgan tirqish va bu tirqishni biza ko'z kosasini yuqori tirqishi fissura orbitali superior deb nomlaymiz hamda bu tirqishdan bizada uch shoxli nervi birinchi shoxi nervus aftalmikus chiqadi ya'ni uch shoxli nervni birinchi shoxi mana shu tirqish orqali ko'z kosasiga ya'ni orbitani ichiga o'tyapti fissur orbitali superiori shundoqqina pastida mana orientir shundoqqina pastga qaraydigan bo'lsak biza yana bitta teshik ko'ramiz va ma'ruzada sizlarga aytib o'tdim teshikki biz foramin deymiz ya'ni ponchik ko'rnishini eslatyapti va teshikki biz foramin deymiz hamda bu teshik e, yumaloq shaklda bo'lgani uchun yumaloq teshik yoki dumaloq teshik foramin, foramin ratundum nomi bilan ataladi foramin ratundm agarda biroz pastroqga qaraydigan bo'lsak ya'ni kalla suyagini bundoq o'girib yuqori yuzasi tarafdan qaraydigan bo'lsak biz yana bitta teshik ko'ramiz va bu teshik shakli bo'yicha avalni eslatadi va shu sababli avalsimon teshik nomini oladi Foramen avali. hamda so'nggi teshik shundoqqina foramen avaleni yonida joylashadi mana bu yerda joylashyapti xo'sh buning uchun mana bundoq buramiz demak de bu yerda bizada yana bir teshigimiz joylashgan va bu teshikni nomi bizada foramin spinom yoki o'tkir qirrali teshik deb nomlanadi demak katta qanotlarda e, bizga kerakli bo'lgan strukturalar bu katta qanotlarni yuzalari hamda katta qanotlarda joylashgan teshiklar xo'sh bu teshiklarning qanaqa ahamiyati bor e, bu teshiklar orqali bizda yuqorida aytib o'tilgan uch shoxli nervi uchta tarmog'i chiqib ketadi Uh, demak uh, boyagi aytgan uh, ko'ruv kanalidan mana ko'ryapsizlar uh, xiazma hosil bo'lyapti va kanalis optikusdan bizada boyagi ko'ruv nervi ko'z kosasini ichiga kirib kelyapti ikkinchi aytib uh, o'tgan strukturamiz bu uch shoxli nerv mana ko'rib turganinglardek bu boyagi paseydonni uchta trizubitsini eslatadi yoki vilkani eslatishi ham mumkin mana birinchi shoxi ikkinchi shoxi va uchinchi shoxi birinchi shoxi bizada nervus aftalmikus deyiladi va u mana ko'rib turibsizlar fissura orbitali superior orqali xo'sh ko'z yuzasiga chiqyapti ikkinchi tarmog'imiz bu nervus maxillaris yoki yuqori jag' nervi deb nomlanadi va bu yuqori jag' nervi bizda shundoqqina fissura orbitali superyori ostida joylashgan foramen ratundumdan chiqadi va u shundoqqina mana bu yerdagi qanot tanglay chuqurchasiga tushadi hamda uchinchi tarmog'imiz nervus mandibularis pastki jag' nervi o'rta kalla chuqurchasini bizada foramin avali orqali tark etadi mana foramin or, avali orqali tashqariga chiqib ketyapti va maruzalarda sizlarga aytib o'tdimki har bitta nerv boyagi tabiiy teshik sohasidan chiqishdan oldin miyani pardalariga o'zini tarmog'ini beradi ya'ni miya pardalarini innervatsiya qiladigan yani tarmoq beradi va bundan e, nervus ftalmiks bilan nervus neus mana bu teshiklardan chiqishdan oldin tarmog'ini beradi lekin nervus mandibulari bo'lsa pastki jag' nerviniki bo'lsa xuddi bir <laughs> xil talabalarga o'xshab yoki <laughs> o'zimizga o'xshab uyda kalitimizni esdan chiqarib qolganimizdaki bu ham boyagi miya pardasiga nerv berishni esdan chiqaradi va ushbu nerv foramen spinozm orqali <laughs> yana ya'ni miya pardalarini innervatsiya qiladigan nerv foramen spinozm orqali kalla chuqurchasi sohasig o'rta kalla chuqurcha sohasiga qaytib kiradi xo'sh bu yerda sizlarga uyqu arteriyasini ham misol qilib keltirganman mana bu yerda uyqu arteriyasi joylashyapti va har doim arteriya yoki vena yoki nerv o'tadigan joyda bizada suyan yuzasida egat hosil bo'ladi va agarda mana shu uh, arteriyani biza olib tashlaydigan bo'lsak mana bu yerda bizda uyqu arteriyasidan egat qoladi va buni uh, sulkus arteriya karotikus yoki sulkus uh, karotikus yoki uyqu egati deb nomlanadi demak mana bu arteriya o'tadigan sohani olib tashlasak bizada e, ponasimon suyakni mana shu qismida e, sulkus arteriya e, karotikus qolar ekan va ponasimon suyakni to'rtinchi muhim qismi bu uni qanotsimon o'siqlari ya'ni protsessus ptergaydeu va bunda boyagi qanotsimon o'siqlar ikkita plastinkadan iborat va mana bu e, ri d modelimizda ham boyagi plastinka ikkita qismga bo'linyapti demak ushbu plastinkalardan bittasi o'rta chiziqqa mana bu markaziy chiziqqa yaqin turibdi va shu sababli u lamina medialis nomini oladi tashqi tarafdagi plastinkalar o'rta chiziqdan nisbatan tashqiroq joylashyapti mana lateralroq joylashyapti va shu sababli bu plastinkalar bizada lamina lateralis deyiladi va bu ikkita uh, plastinkani o'rtasida bizada o'yma hosil bo'ladi uh, insizura fendal yoki insizura tergayde deb nomlanadi xo'sh va mana bu yerda bizada ikkita uh, plastinkani o'rtasida chuqurcha hosil bo'ladi va u fossa ptergaydeya deb ataladi xo'sh i mana shu uh, qanotsimon o'siqlarni shundoqqina asosida uh, mana bu yerda biza yana bitta kanalni ko'rishimiz mumkin va bu kanalni nomi bizada kanalis pterigaydeus yoki qanotsimon kanal deyiladi va shu e, kanalni mana bu qismida ya'ni tugash qismida bizada yirtiq teshik joylashadi bu yirtiq teshikka bizada hmm, insa suyagi ponasimon suyak va chakka suyaklari hosil qiladi ushbu yirtiq teshikni ko'rish uchun biza I, bu, Demek, bu qalıştı, de, ya, bette, mana bilen, bilen, de, soma, Ve, ya, tomandan, de, Ve, bu rasmga qaraymiz demak mana bu yerda biz ushbu yirtiq teshik foramen latserumni ko'rishimiz mumkin va foramen latserumni hosil qilishda bizada bu yerda ponasimon suyak ishtirok etyapti mana розовый rang bilan pushti rang bilan bizada lateral tomondan chakka suyak ishtirok etyapti va medial pastka tomondan bizada ensa suyagi ishtirok etyapti va bu teshikni chegaralari nima deydi noaniq bo'lgani uchun bu yirtiq teshik nomini ya'ni foramen latserum nomini olgan va boya biza uch d modelimizda aytib o'tgan kanalis ptegayde mana bu kanal aynan mana shu yirtiq teshik sohasi bilan bog'lanadi va mana shu yirtiq teshik foramen kanali orqali qanot tanglay chuqurchasi bilan tutashadi buni biza xudo xohlasa navbatdagi ma'ruzamizda video darsimizda aytib o'tamiz xo'sh shunaqa qilib biz ponasimon suyini qisqacha o'rganib oldik demak uni shartli ravishda to'rtta qismga bo'ldik uni tanasi kichik qanotlar alya minor mana kichik qanotlar alya mayer hamda qanotsimon o'siqlar protsessus terayde Uh, ponasimon suyakni tanasini biza oltita yuzaga bo'lib oldik ku uh, kub shaklida tasavvur qildik va oltita yuzaga bo'ldik va ularni har bitta yuzasida nima joylashganini ko'rib chiqdik undan keyin biza uh, kichik qanotlarni ko'rdik va katta qanotlarni ko'rdik katta qanotlarda bizada to'rtta yuza joylashdi uh, to'rtta yuzadan tashqari xo'sh uh, bu yerda bizada kanalis optikus keyin bitta tirqish hamda mana bu yerda uchta teshik joylashyapti hamda e, boyagi qanotsimon o'siqlarni boshlanish joylari e, sohasida bizada kanal joylashadi hamda mana bu yerda bizda qanotsimon o'siq joylashadi xo'sh kimda nima savol e, bo'lsa endi bemalol berishinglar mumkin bitta bitta har bitta savolni ko'rib chiqamiz agar tushunarli bo'lsa unda e, klinik e, muhim xususiyatlarini ham ko'rib chiqamiz bugungi darsimizni buning uchun sizlarga ozgina rasm tayyorlab qo'yganman shbu rasmlarni va klinik holatlarni ko'rib chiqamiz chunki sizlar hozirdan уже ko'zinglar pishib borishi kerak va tayyor bo'lishinglar kerak demak ponasimon suyakni ko'rish uchun vizual tekshiruv usullaridan instrumental tekshiruv usullaridan biza kompyuter tomografiyadan foydalanamiz demak kompyuter tomografiyani biza kt harfi bilan yoki multispiral kompyuter tomografiya bo'ladigan bo'lsa mskt harfi bilan belgilaymiz rentgenda nimaga tushuntirmayapman chunki rentgenda ponasimon suyak deyarli yaxshi ko'rinmaydi shuning uchun gapirgandan ham unaqa tolki yo'q va bo'ladigan ishni qilgan yaxshi shuning uchun srazu ponasimon suyakni kompyuter tomografiya yordamida tekshirishga o'tamiz va kompyuter tomografiyada biza mana koronar kesmada koronar yoki koronal desanlar ham bo'ladi va e, bundan tashqari bu kesmani yana frontal kesma ham deyishadi chunki e, peshona suyagiga parallel tushgani uchun frontal kesma deyiladi va e, frontal kesmada biza boyagi ponasimon suyakni ichida joylashgan bo'shliqni ko'ryapmiz ya'ni sinusni ko'ryapmiz bunibiz o'tgan safar ham aytib o'tdik ya'ni bu yerda bizda yiring to'planishi mumkin yoki yallig'lanishi mumkin va e, buni biza e, fenaidi deb nomlaymiz ya'ni suyanni nomidan suyani ichidagi bo'shliqni nomidan sfenaidi deb nomlanadi va boyagi aytib o'tganimizdek bizada ponasmon suyani tanasini ostida shundoqqina mana biza xonalarni ko'rishimiz mumkin ya'ni burun bo'shlig'idan chiqish teshiklari mana bu yerda yaqqol ko'rinib turibdi xona ikkita xona mana bu yerda biza protsessus va qanotlarni nisbatan boshlanish sohasini ko'rishimiz mumkin mana bu yerda mana kichik qanotlarni ko'rishinglar mumkin bundan tashqari koronar kesmadan tashqari biz sagital kesmani ko'ryapmiz ya'ni yon tomondan profil tomondan ko'ryapmiz va bu yerda ham biz ponasimon sinusi sinus fenoidalisi ko'rishimiz mumkin va bu yerda mana ko'ryapsizlar ichida faqatgina havo bo'lgani sababli biza bu sinusni bo'shlig'ini qora rangda ko'ryapmiz mana bo'shliq holatida joylashgan va shu bilan birga mana bu yerda peshana sinusi ham joylashyapti uni ham ichi top toza demak ponasimon suyakni bo'shlig'ini ko'rish uchun yoki peshana sinusini bo'shlig'ini ko'rish uchun biza kompyuter tomografiya usulidan foydalansak bu ko'proq maqsadga muvofiq bo'lar bo'larekan xo'sh navbatdagi kesmamizga o'tamiz bu endi bizada ko'ndalang kesma deyiladi yoki transversal kesma deyiladi uni ham bu yerga yozib qo'yamiz demak transversal yoki ba'zi bir mutaxassislar buni transversaldan tashqari yana aksial kesma ham deyishadi demak bu kesma boyagi kallani bunaqasiga ko'ndalangiga kesib yuqoridan qaraganga to'g'ri keladi va bu kesmada mana bizada bu rasmimizda ya'ni b rasmimizda ponasimon sinusi bo'shlig'ini ko'rishimiz mumkin va bu sinusi bo'shlig'i bizada top toza va uni sal oldida g'alvirsimon sinusi ham bo'shlig'i namoyon bo'lyapti mana bu rasmimizda bo'lsa a rasmimizda bizada ponasimon suyakni tanasi ko'rinyapti nimaga tanasini tekshirish uh, kerak chunki ba'zi holatlarda kalla asosini suyagida sinishlar bo'ladi uh, uni keyinroq gaplashamiz lefort sinishlari deyiladi avtor bo'yicha lefort sinishi va bunda ushbu ponasimon suyakda turli xil og'irlikdagi sinishlarni hamda suyakni oxirlarini siljishini ko'rishimiz mumkin bu hayot uchun juda yam xavfli holat hisoblanadi chunki miyani asosida joylashgani uchun bunda miya suyuqligi bor likver deyiladi o'sha likver burundan oqib ketadi qurish holati bo'lishi mumkin ko'zlarni tagi yenotni ko'ziga o'xshab ko'karib ketadi mana boyagi orbitalarni atrofida ko'karishlarni ko'rishimiz mumkin kuchli bosh og'rig'i bo'ladi ko'zi qizarib ketishi mumkin ko'rishda patologiya bo'lishi mumkin chunki boyagi ko'ruv kanalini ichidan bizada ko'ruv nerv o'tyapti mundoq ko'zlarga qarab demak bu suyak singanda mana shu uh, ko'ruv nervi ham jarohatlanishi mumkin va natijada uh, ko'rish bilan muammolarga olib kelishi mumkin shu sababli agarda sizlarda shubha uh, bo'ladigan bo'lsa ya'ni ponasmon suyakni sinishiga shubha tug'iladigan bo'lsa unda обязательно kompyuter uh, tomografiya tekshiruvini o'tkazishinglar kerak chunki suyaklarni biza judayam yaxshi ko'ramiz kompyuter e, tomografiya usuli yordamida va yaqqol qanaqadir jarohatlanish yoki sinishni aniqlashimiz mumkin bundan tashqari kompyuter tomografiyadan tashqari e, boyagi sinus bo'shlig'ini tekshirish uchun biza e, yana bir tekshiruv usulidan foydalanishimiz mumkin va bu tekshiruv usulini nomi bizada magnitna rezonans tomografiya yoki mrt deb nomlanadi va boyagi kompyuter tomografiyadan farqli ravishda bu yerda bizda yumshoq to'qimalar yaxshi ko'rinadi mana ko'ryapsizlar yerda miyacha juda ham yaxshi ko'rinyapti va bu yerda miya ham yaxshi ko'rinyapti bu yerda sizlarga qisqacha radiologiya to'g'risida ham tushuntirish e, berib ketaman ya'ni bu rasmimizda bizada ikkita e, rejimdan foydalanilyapti ya'ni suyuqlikka ko'rinishiga qarab magnitni rezonans tomografiyada ikkita rejim foydalaniladi agarda bizada suyuqlik oq ok rangda ko'rinadigan bo'lsa biza bu rejimimizni t ikki rejim deymiz agarda suyuqlik bu yerda qora rangda ko'rinadigan bo'lsa bu rejim, rejim, rejim bizada t bir deyiladi demak o'ng tarafimizda mana oq ok rangda ko'rinyapti chap tarafimizda bo'lsa qora rangda ko'rinyapti va yani, e, bu yerda bizada kista joylashyapti ya'ni ponasimon sinusi bo'shlig'ida mana kista joylashyapti kistani chegaralarini ko'rishingiz mumkin va bu kista mana ko'ryapsizlar miyachani atrofidagi suyuqlik bizada oq rangda va shu suyuqlikning rangiga mos kelyapti va ikkalasi bir biriga mos bo'lgani ya'ni suyuqlikka rangiga mos bo'lgani uchun boyagi ponasimon e, sinusni ichidagi qanaqadir tuzilma miyachani atrofidagi suyuqlik rangiga mos bo'lgani uchun bu ham ichida suyuqlik saqlovchi tuzilma degan xulosa beriladi va bu ponasimon suyakda joylashgan kista hisoblanadi va bu tarafdagi rasmimizda ham biza ko'rishimiz mumkin mana bu yerda boyagi kistani egallagan zonasini mana bu yerda ham mana kistani egallagan zonasini ko'rishimiz mumkin endi bu kistalar yoki gipofiz sohasidagi muammolar qanaqa bartaraf etiladi biz aytdikki mana shu ponasimon suyan ustida mana bittu, bu yerda gipofiz bezi joylashadi dedik demak bu bir xillarda gipofiz bezida o'sma kasalligi ya'ni adenomalar kuzatiladi rak bo'ladi ıı, va adenomalar bo'lgandan keyin biz aytdikki bu yerda gipofiz bezi dirijor bez hisoblanadi va organizmdagi hamma ichki sekretsiya bezlarini xuddi kecha qasamyodda ko'rganinglardeki dirijyordiki boshqaradi hamma ichki sekretsiya bezlarini ishini boshqaradi va agarda bunda o'sma kuzatiladigan bo'lsa qaysi bezlarni qaysi hujayralarni o'smasiga qarab o'sha hujayra ishlab chiqaradigan garmonni miqdori oshib ketadi misol uchun hammanglarga ma'lum bo'lgan akromegaliya kasalligini misol qilib keltirishimiz mumkin bunda samatotrop hujayralarni Uh, o'smasi kuzatiladi va natijada uh, o'sish garmoni ya'ni gros garmonni miqdori qonda ortib ketadi shuning uchun burni quloqlari pastki iyaklari kattalashib ketadi va mana shunaqa holatlarda yoki boya ayta o'tgan kista holatlarimizda ponasimon suyani asosida yoki bo'shlig'ini operatsiya qilishga to'g'ri keladi va bu operatsiyani amalga oshirish uchun biza mana shu sohaga ya'ni miyani asosiga u markaziga yetib borishimiz kerak demak ko'ryapsizlar bu juda judayam chuqur joylashgan soha va bu sohaga agarda miya tomondan bu tomondan keladigan bo'lsak bunda miya yarim sharlarini ochishimiz kerak u yerda mana qadoqsimon tana joylashgan ularni jarohatlab qo'yishimiz mumkin shuning uchun tashqi tomondan kirish bu tomondan kirish ancha xavfli hisoblanadi shu sababli klinik amaliyotda mana ko'rib turibsizlar biz burun bo'shlig'idan ham ponasimon suyakka yetib borsa bo'ladi demak de jarrohlik amaliyoti de, burun bo'shlig'i orqali amalga oshiriladi ya'ni burun bo'shlig'idan endoskop kiritiladi va kamerada ko'rib turib boyagi kista yoki aytayo'tgan gipofizimizni o'smasi olib tashlanadi demak biza anatomiyani bilishimiz ularni joylashishini topografiyasini bilishimiz keyinchalik bizada operatsiyalarda yoki kasalliklarni qanaqa rivojlanishini tushunishda bizaga yordam berar ekan Aa, bu usulimiz magnitni rezonans tomografiya usuli bizaga ponasimon bo'shliqni ko'rishga yordam berar ekan bu yerda biza bze, tepada transversal kesmalarni yoki aksial kesmalarni ko'ryapmiz kelinglar bu yerga aksial deb yozib qo'yaman bu yerda biza sagital kesmani ko'ryapmiz hamda mana bu rasmimizda biza frontal kesmani ko'ryapmiz o 'sha birinchi leksiyada sizlarga aytao'tganim ya'ni anatomiyada qo'llaniladigan mana uchta kesma aksial transversal sagital yoki frontal frontal koronar kesmalar e, mana bu yerda yana bitta mana koronar kesmada lekin bu rasmni sifati e, bu o'ng tomondagi rasmga nisbatan ancha yomonroq chunki bu yerda yoki bemor e, harakat qilib yborgan yoki e, uni tishlarida e, yoki qatidadir temir bo'lganligi sababli bu yerda shovqin shumla paydo bo'lyapti va shu sababli rasmimiz tiniqemas xira ko'rinishda bo'lyapti lekin baribir ham biza o'zimiz uchun kerakli bo'lgan strukturalarni ko'rishimiz mumkin ya'ni mana bu yerda ponasimon sinusi bo'shlig'ini ko'rishimiz mumkin va bu bo'shliq top toza agarda bu rasm bilan solishtiradigan bo'lsak mana bu yerda ponasimon sinusi bo'shlig'ida nimadir joylashgan va bu nimadir bizada aytib o'tdikki kista chunki mana rejimni rangiga qarab biza nimaligi to'g'risida xulosa qilyapmiz xo'sh o'ylaymanki bu klinik jihatlari e, ham sizlarga qiziq bo'ldi va agarda mana shunaqa qilib qadamma qadam sekin o'rganib boradigan bo'lsanglar xudo xohlasa to'rtinchi beshinchi kursga yetib borguncha sizlar ancha e, bu sohada saviyaglar bilimiglar oshib qoladi endi sizlar bilan yuqori jag' to'g'risida ya'ni maksilla to'g'risida de gaplashamiz demak yuqori jag' suyagini ikkinchi nomi bu o's maksilla va yuqori jag' bizada ikkita suyakdan iborat mana o'ng va chap uh, jag' suyaklarini ko'ryapmiz mana, mana bu yoq tomonda o'ng mana bu tomonda chap yuqori jag' suyaklari joylashgan yuqori jag' suyagida bizada to'rtta o'simta bo'ladi va uni tanasi bo'ladi demak yuqori jag' suyagini birinchi o'sig'i bu uni uh, peshina suyagi bilan bog'lab turadigan o'sig'i hisoblanadi mana bu o'sig'i va uni protsessus frontalis deymiz protsessus frontalis yon tomonidan yuqori jag' suyagi yanoq suyagi bilan uh, bog'lanadi xo'sh buni полный ochib olaylik xosh mana mana yuqori jag' suyagi buni kelinglar sizlar bilan qizil rangga bo'yab qo'yamiz demak yuqori jag' suyagi yuqori tomondan peshona suyagi bilan bog'lanyapti shuning uchun uni peshona o'sig'i deyiladi mana bu o'siqni nomi processus frontalis deyiladi ikkinchi o'sig'i yanoq suyagi bilan bog'lanyapti va shu sababli bu o'sig'i processus zygomaticus, yanoq o'sig'i nomini olgan va mana bu yerda pastki o'siqlari bizda tishi alviolalari bilan bog'lanadi va protsessus alveolaris deyiladi hamda agarda biza yuqori jag'ni alohida ajratib oladigan bo'lsak mana ichkari tomonda uni yana bitta o'sig'i joylashadi va bu o'sig'ini biz tanglay o'sig'i protsessus palatinus deymiz chunki bu tanglay o'sig'ini orqa qismida bizada tabiiyki tanglay suyagi joylashadi shuning uchun bu e, o'siqni nomi processus palatinus deyiladi shunaqa qilib e, yuqori jag' suyagini to'rt to'sig'i va tanasi yani mana markaziy qismi tanasi deyiladi va to'rt to'sig'i mavjud bo'ladi xo'sh bundan tashqari yuqori jag' suyagini beshta yuzasi bor beshta yuzasi xo'sh ularni ham kelinglar ko'rib chiqamiz buning uchun yana e, kalla suyaklarini ochib olamiz xo'sh mana qaranglar demak birinchi yuzasi yuqori jag' suyagini birinchi yuzasi bu bizga qarab turgan ya'ni old yuzasi hisoblanadi shu sababli mana bu yuzani biz old yuzasi fastsis anterior deymiz xo'sh yuqori jag' uh, suyagini mana bu qismi mana bu qismi ko'z kosasini hosil qilishda ishtirok etyapti va shu sababli bu yuza bizda fastsis orbitalis yoki ko'z kosasi yuzasi deyiladi xo'sh bundan tashqari agarda biz uh, yanoq suyagini olib tashlaydigan bo'lsak mana bizda uh, yuqori jag' suyagi pastki chakka chuqurchasini hosil qilishda ishtirok etyapti bunda chakka chuqurchalarini uh, orientiri uh, bo'lib mana yonoq suyagi va chakka uh, suyagini protsesu ishtirok etadi demak mana chakka suyagidan yuqori e, yanoq suyagidan yuqori tarafda bizada chakka chuqurchasi fossa temporalis joylashadi yanoq suyagini orqasida va ostida bizada chakka osti chuqurchasi joylashadi va fasis infraorbitalis deb nomlanadi va yuqori jag' suyagini aynan mana shu yuzasi ya'ni chakka osti chuqurchasiga qaragan yuzasi fassis infratemporalis ya'ni chakka osti yuzasi nomini oladi shunaqa qilib biza old va yon yuzasi sohasidan uchta yuzani farqladik va qolgan yuzalarni ko'rish uchun biza ikkita yuzani ko'rish uchun qolgan suyaklarni o'chirib turamiz va mana e, yuqori jag' suyagiga ichkari tarafdan qaraymiz demak ichkari tarafdan bizada processus palatinus ya'ni tanglay o'sig'i ichki yuzani bizada ikki qismga bo'lyapti mana bu o'siqdan yuqori qismi bizada burun bo'shlig'ini hosil qilishda ishtirok etadi va fastsis nazalis deyiladi hamda de, tanglay o'sig'idan pastki qismi bo'lsa bizada tanglay yuzasi deyiladi va fassis palatinus nomi bilan ataladi xo' shunaqa qilib sizlar bilan biza to'rtta yuza va e, beshta yuza va to'rtta o'siqni ko'rib chiqdik endi har uh, bitta yuzada nimalar joylashganini hozir sizlar bilan uh, gaplashib o'tamiz ho'p mana shundoq amallir ekanmiz cho'ta bittasini ochish imkoni bo'lmayapti demak old yuzadan boshlaymiz agar old yuzadan e'tibor berib qaraydigan bo'lsak biza birinchi navbatda mana yuqori tarafda uh, teshikni ko'rishimiz mumkin va man sizlarga aytib o'tdimki teshikka biza ponchikka qiyoslaymiz va bu teshigimizni biza foramen infra orbitali nomlaymiz chunki uh, bu teshik ko'z kosasini shundoqqina pastida joylashadi va shu sababli foramin infra orbitaliy nomi bilan ataladi va mana shu teshikdan foramin infra orbitaliydan bizada yuqori jag' nervini oxirgi tarmog'i nervus maksilaris tarmog'i chiqadi va shuning uchun bu sohadagi ya'ni yuqori jag' nervidagi yallig'lanish yoki og'riqli nuqtani aniqlash uchun biza ko'zni pastki qirrasini ostidagi shu teshikni topamiz foramin infraorbitalini va paypaslaymiz palpatsiya qilamiz o'zimizda yoki bemorda agarda ushbu nervda yallig'lanish bo'ladigan bo'lsa biza palpatsiya qilganimizda kuchli og'riq kuzatiladi va biza taxminiy shu yerda yallig'lanish borligi to'g'risida xulosa berishimiz mumkin endi bu chuqurchani ostida mana ko'ryapsizlar aylantirib ko'rganimizda e, teshikka ostida bizada chuqurcha joylashyapti mana bu chuqurcha va bu chuqurcha bizada fossa kanina deb nomlanadi bizada de kanina bu qoziq tishlari va qoziq tishlarini ustida joylashgan chuqurcha bo'lgani uchun fossa kanina nomini oladi bundan tashqari old yuzida bizada mana bunaqa to'lqinsimon egri bugrikliklarni kuzatishimiz mumkin ya'ni tishlarni e, ildizlari yuqori jag'ga kirishi natijasida buyerda o'sha ildiz kirgan sohada mundoq e, tepaliklar do'ngliklar paydo bo'ladi va bu do'ngliklarni biza yuga alvialariya nomi bilan ataymiz yuga alvialariya va bu yuga alvialariya ya'ni tishlarni e, ildizi kirgan bo'rtiqlar e, qoziq tishlari sohasida yaxshiroq rivojlangan <imitation> ularniki nisbatan kattaroq bo'ladi va shuning uchun bu tepalik bizada eminensiya kanina deb nomlanadi ya'ni alohida bitta qoziq tish uchun bizda nom berilgan va u eminensiya kanina nomini olgan xo'sh navbatdagi yuzamiz bu fassiz orbitalis ya'ni ko'z yuzasi demak ko'z yuzasida biz mana bunaqa egatni ko'rishimiz mumkin demak bu egatni nomi sulkus infraorbitalis bu egat ham ko'z kosasini pastki yuzasida joylashgani uchun infraorbitalis nomini olgan va bu egat orqali yuqori jag' nervi nervus maksilyaris yo'naladi va u xuddi uh, biz metroga tushib ketamizu xuddi shunaqa bu sohada ham boyagi nervus makiaris metroga tushganga o'xshab mundoq um, uh, yer osti yo'liga tushadi ya'ni bu yerda kanal joylashadi mana bu egat kanal bilan yakunlanadi ya'ni bu yerdan nervimiz kiradi va foramin infra orbitai sohasidan chiqadi demak bu bizda de, ko'z yuzasi ya'ni fastis orbitalis edi agarda bu yuzaga biroz e, qiyaroq qaraydigan bo'lsak mana bu yerda biza o'ymani ko'rishimiz mumkin va bu o'ymani nomi ko'z yosh o'ymasi yoki insizura lakremalis deb nomlanadi va bu o'ymada bizada ko'z yosh kanali joylashadi buni ham sizlarda buni ham sizlarga leksiyada aytib o'tganman ya'ni ko'z kosasini e, tashqi lateral burchagida mana bu yerda bizda ko'z yosh bezlari joylashadi va bu ko'z yosh bezlaridan Iı, ko'z yosh suyuqligi ishlab chiqariladi bu suyuqlik ko'zni xuddi dushga o'xshab yoki mundoq sharsharaga o'xshab yuvib turadi va ko'z kosasini pastki qirg'og'ida mana shu ko'z yosh suyuqligi yig'iladi va mana bu yerda joylashgan kanal orqali mana shu ko'z yosh suyuqligi burun bo'shlig'iga qarab harakat qiladi va bu kanalni ko'z yosh burun kanali kanalis nazasiliaris deb nomlaymiz va uh, shu sababli uh, yig'laganinglarda yoki kino ko'rib yig'lagan paytinglarda boyagi ko'z yosh suyuqligi mana shu uh, o'ymada joylashgan kanal orqali burun bo'shlig'iga tushadi va yig'laganlarda burn oqadi endi uh, chakka osti sohasiga fasis infra temporalis sohasiga o'tamiz va bu yerda bz yuqori tarafda do'mboq ko'rishimiz mumkin mana bu sohada bizada do'mboq joylashadi va bu do'mboqqa nomi bizada tuber tubermaksilya deyiladi do'mboq va bu do'mboqdan biroz pastroqda bizada mana bunaqa teshiklar joylashgan buni biza foramen alvelariya deb nomlaymiz ya'ni tishi alveolalariga boruvchi teshiklar va bu teshiklar orqali yuqori jag' nervini tarmoqlari suyakni ichiga kiradi va mana bu yerda joylashgan tishi yacheykalariga yetib boradi endi bu uch da boyagi yacheykalar unaqa yaxshi ko'rinmabdi lekin aslida bu yerda tishi ildizi joylashadigan bundoqundoq chuqurchalar joylashgan bo'lishi kerak va mana shu foramin foraminal orqali kelgan nerv ya'ni yuqori jag' nervidan chiqqan nerv aynan bu holatda maляр tishlarni ya'ni oxirgi uchta malyяr tishi innervatsiya qiladi ya'ni og'riq sezgisini bu tishlardan qabul qiladi endi biza xo'sh ichki yuzaga to'xtalib o'tamiz ya'ni fastsis nazalis bilan fastsis uh, palatinusga. buning uchun anatomiy standart saytini ochib olaman Hammalarga hmm, ko'rinyapti degan umiddaman demak mana bu uh, yuqori jag' suyagini ichki yuzasi hisoblanadi demak boya aytib o'tgan mana bu bizada protsessus palyatinus tanglay o'sig'i va tanglay o'sig'idan yuqori qismini biza um, burun yuzasi fastsis nazalis deb nomlaymiz tanglay o'sig'idan pastki qismini bo'lsa biza tanglay yuzasi fastsis palatinus deb nomlaymiz demak fastsis nazalisda de bizda nima joylashgan birinchi navbatda biza boyagi aytib o'tgan o'ymamiz mana shu o'ymani ko'rishinglar mumkin insizura Uh, lakremalis joylashadi va bu insezura lakremalisdan pasti pastga qarab bizada egat yo'naladi sulkus lakremalis va shu sulkus lakremalisda boyagi kanal yo'nalgan bo'ladi va uh, ko'z yosh suyuqligini ko'z kosasidan uh, pastki burun yo'liga qarab harakat qildiradi endi yuqori qismda mana bu yerda hamda bu yerda ikkita qirra joylashadi demak bu qirraga bizada xo'sh um, g'alvirsimon suyak kelib birikkanligi tufayli bu qirra krista etmaydalis deyiladi bu qirraga bizada uh, pastka chig'anoq kelib birikkanligi tufayli bu qirramiz krista kanhalis nomini oladi demak ikkita qirra mavjud va yuqoridagisi bu krista etmaydalis g'alvirsimon suyakni kelib birikish sohasidan hamda mana bu qirra bo'lsa krista kanhalis nomini oladi va mana bu yerda biza katta havo saqlovchi bo'shliq ko'rishimiz mumkin mana mana shu suyakni ichida ham havo saqlanadi va bu bo'shliqqa biz sinus maxillaris yoki gaymor bo'shlig'i deb nomlaymiz hamda bu gaymor bo'shlig'i hiatus ya'ni tirqish orqali o'rta burun yo'liga ochiladi bunda uh, o'tgan safar aytib o'tganimdek iminni yoki aynan mana shu yuqori jag' uh, sinusini yo'nalishi pastdan yuqoriga bo'ladi qolgan hamma sinuslarni yo'nalishi yuqoridan pastga bo'ladi shu sababli agarda sinusni bo'shlig'ida eksudatmi yiringmi to'planadigan bo'lsa peshona sinusidan g'alvirsimon sinusdan ponasimon sinusdan ularni chiqib ketishi nisbatan osonroq yuqori jag' sinusida boyagi chiqish kanali biroz pastdan yuqoriga qarab yo'nalganligi tufayli ulardan <Guyra> chiqib ketish qiyinroq bo'ladi shuning uchun gaymorit nisbatan qiyinroq kechadi desak ham bo'ladi ya'ni ularni tuzatib yuborish qiyinroq bo'ladi chunki drenaj yiringa yoki eksudatni chiqib ketishi qolganlariga nisbatan kamroq xo'sh bu nazalisdagi asosiy tuzilmalar edi endi fastis palatinusga o'tamiz ya'ni tanglay yuzasiga demak tanglay yuzasida de, bizada qiziq ikkita egat qiziqtiradi bizani birinchi egat bu protsessus palatinusi bevosita mana bundoq teshib o'tadigan egat hisoblanadi va bu bir yoq tomonda egat ko'rinishida ko'ryapmiz chunki agarda ikkita yuqori jag' suyagini birlashtirsak boyagi egatlar bir biriga -bir qo'shiladida kanalni hosil qiladi demak bu egatni nomi kesuvchi ctishlarni nomiga bag'ishlab kesuvchi egat sulkus insezius deb nomlanadi va ikkita egatni qo'shilishidan hozir aytib o'tganimdek kanal hosil bo'ladi va bu kanalni biza kesuvchi kanal kanalis insezivus deb nomlaymiz va bu kanal orqali nervus insizius kesuvchi nerv keladi va tanglayi old tomonini innervatsiya qilishda ishtirok işte, etadi demak qattiq tanglayi old tomoni aynan mana shu egatdan yoki mana shu kanaldan chiqadigan nerv orqali innervatsiya qilinar ekan hamda e tanglay yuzasini orqa tarafida mana bu yerda yana bitta egatni ko'rishimiz mumkin bu e egat bizada qattiq tanglay suyagidagi egat bilan qo'shiladi va bu egatni nomi sulkus nervi palatini mayr ya'ni katta tanglay nervidan hosil bo'lgan egat hisoblanadi va yuqori jag'dagi egat bilan tanglay suyagidagi ikkita egat qo'shiladi va katta tanglay suyagini katta kanalini kanalis palatinus mayrni hosil qiladi ushbu kanal orqali ham bizada E, nerv tolasi chiqadi va u tanglay suyagini hamda e, boyagi tanglay o'sig'ini orqa qismini innervatsiya qilishda ishtirok etadi demak nervus insezivus tanglayi old qismini e, qabul qilsa kelayotgan signallarni qabul qilsa e, boyagi kanalis palatinus mayrda chiqotgan nerv tanglay e, suyagidan hamda e, tanglay o'sig'ini orqa qismidan e, nerv signallarini qabul qiladi и e bundan tashqari biz aytdikki e, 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 ko, e, bu yerda bizada alvialar o'siq joylashadi protsessus alvialariz va mana bu yerda boyagi aytib o'tgan egri bugirliklarni nisbatan yaxshiroq ko'rishimiz mumkin mana ko'ryapsizlar va bulardan qoziq tishiniki mana bu tishiki yaqqol e, qolganlaridan ajralib turadi va teparoq joylashgan bo'ladi shu sababli yuga alv mana shu qismi eminensiya kanina ya'ni qoziq tepaligi deb nomlanadi и agarda biza yuqori jag' suyagiga pastki tarafdan qaraydigan bo'lsak mana bu alvialyar o'siqlar mana birgalikda ravoq hosil qilyapti boyagi radugaga o'xshagan yoki kamalakka o'xshagan ravoqqa yoki to'ylarga kirayotganinglarda mundoq gullardan shunaqa e, arka qilib qo'yishgan shunaqa ravoqqa eslatadi va shu sababli bu arkus alveolaris deb nomlanadi de, mana ko'ryapsizlarmi mundoq teskari o'girilib qo'yilgan u harfiga o'xshatsanglar ham bo'ladi yoki taqaga ham o'xshatsanglar bo'ladi yoki o'sha to'ylarga kirayotgandagi e, arkaga o'xshatsanglar ham bo'ladi gullardan yasalgan arkalarga va bu yerda mana ikkita kesuvchi tishlar uchun yacheykalar mana va bu yerda qoziq tishlar uchun yacheyka buyoqda tishlar hamda uchta malyar tishlar uchun yacheykalar joylashgan va bu yacheykalarni orasi mana ko'ryapsizlar to'siq bilan chegaralangan va bu to'siqqa biza Uh, septa interalvla ya'ni alviolalarni o'rtasidagi to'siq deb nomlaymiz va bunda ko'rib turibsizlar malyar tishlaniki uh, bu tishlanikiga nisbatan biroz farq qiladi premalarda ham chunki premalarda ikkita ildiz malrlarda odatda uchta ildiz bo'ladi mana uh, va ularniki uh, kesuvchi va qoziq tishlardan farq qiladi va ularni uchta ildizi bo'lgani uchun ularni ildizlarini o'rtasida ham mana ko'ryapsizlar to'siq paydo bo'lyapti va bu to'siqni biza septa interradikulyariya deb nomlaymiz xo'sh mana septa interradikulyariya deb yozib qo'yibdi ko'ryapsizlarmi har bitta o'rtasini o'rtasidagi to'siq bo'lsa septa inter nomini oladi va bu yerda boyagi aytib o'tgan kesuvchi kanalni ko'ryapmiz ya'ni kanais insidi ya'ni ikkita suyakni egatini qo'shilishidan bizada kanal hosil bo'lyapti va u Canalis Incisivus nomini olyapti demak agar savollar yo'q bo'lsa uh, yuqori jag'dan endi pastki jag' suyagiga o'tamiz ya'ni mandibulaga o'tamiz demak pastka jag' suyagini nomi mandibula deyiladi demak uh, mandibula bizada ikkita qismdan iborat demak pastki jag' suyagini mana bu qismi uni shoxlari ramus mandibula deyiladi mana bu qismi bo'lsa tanasi korpus mandibula deb nomlanadi korpus mandibula tanasi o'z navbatida ikkita qismdan iborat ya'ni mana bu pastki qismi asos qismi deyiladi bazis mandibula uni yuqorisi bo'lsa mana bu bo'lsa pars alviaris yoki alvialyar qismi yoki xuddi yuqori jag'deka buni protsessus alvilaris desanglar ham bo'ladi eslab qolishinglar oson bo'lishi uchun endi agar biz shoxlaridan boshlaydigan bo'lsak shoxlarida bizda ikkita o'siq joylashyapti mana birinchi old o'siq va orqa o'siq old o'siq bizda e, tochsimon o'siq deyiladi va shu sababli processus koronaydeus nomini olgan orqa o'siq bo'lsa bizada e, do'ngliksimon yoki мышелковый o'siq deyiladi endi ruschasini aralashtirib gapiraman va u processus kondilyaris nomini oladi hamda ikkita o'siqni orasida mana ko'ryapsizlar sizlarda leksiyada ham misol qilib tushuntirgandim ya'ni qog'ozni yirtib bizada o'yiq joylashgan mana insezura mandibularis deyiladi mana inszura mandibularis endi ozgina pastroq tushamiz va mana bu yerda tanasi bilan shoxlarini qo'shilish joyida mana bu yerda burchakni ko'rishimiz mumkin va bu burchak bizada angulus mandibularis deyiladi ya'ni pastki jag' suyagini burchagi deyiladi va bu e, bir xillarda yaxshi rivojlangan bir xillarda unchalik yaxshi rivojlanmagan bo'ladi va erkaklarga mm, asosan e, nima deydi erkaklik ko'rinishini beradigan bitta belgilardan biri hisoblanadi ya'ni mana shu qanchalik e, rivojlanganligi shunaqa e, tashqi ko'rinish beradigan belgilardan biri hisoblanadi bu burchak sohasini rivojlantirish ham mumkin buning uchun hozir maxsus trenajorlar chiqib ketgan ya'ni rezinadan yasalgan trenajyorlar bor va bu trenajorlarni og'izni orasiga qo'yib turib boyagi chaynash mashqini qilsa bu yerda bizda chaynov mushagi muskulus massetr ishlaydi va muskulus massetrga qo'shimcha bu yerda boyagi burchak ham sekin asta rivojlanib boradi va mana shu mashg'ulotlar natijasida boyagi burchakni sal trenirovka qilish imkoni yaraladi endi biza aytib o'tdikki bu yerda bizda chaynov mushagi birikadigan soha joylashgan mana bu soha va bu sohani biz chaynov mushagi egri bugurligi yoki tuberozitma deb nomlaymiz demak bu yerda bizda chaynov mushagi kelib birikadi va bu chaynov mushagini sizlar shashli chaynayotgan paytda yoki non chaynayotgan chandirroq yopgan nonlar bo'ladiyu o'sha chandirroq yopgan nonni chaynayotgan odamlarga e'tibor bersanglar ularda chakka mushaklari chakka mushaklariga qo'shimcha mana pastki jag'i ikki yonda joylashgan chaynoq mushaklarini aktiv ishlayotganini ko'rishinglar mumkin endi mana shu tuberozitis maseterikdan sal medialroq yursak mana bu yerda mana bundoq qiyshiq chiziq tushyapti mana qiyshiq chiziq va bu chiziqqa biza uh, liniya obliqua deymiz liniya obliqua qiyshiq chiziq nomini oladi va bu chiziqdan biroz pastroq tushadigan bo'lsak bu yerda teshik joylashadi va bu teshikka biza iyak teshigi mana bu soha bizada de iyak deyiladi o'zbekchasiga va yak teshigi foramen mentale deyiladi mana yak teshigi mana bu soha bizada yakki do'ngligi protuberensiya protuberensiya mentale nomini olgan mana va protuberensiya ya'ni do'nglikda bizada ikkita do'mbog'cha bo'ladi tuberkulum mentale bir xillarda mana shu do'mbog'cha yaxshiroq rivojlangan va shu sababli ularni mana shu iyak sohasi yurakcha shaklida bo'ladi ya'ni mana shu um, do'nglikdagi ikkita do'mboq yaxshi rivojlanganligi tufayli bu uh, yerda biza anaqani ko'rishimiz mumkin uh, yurak shaklidagi iyakni ko'rishimiz mumkin endi protsessus alvialaris yoki pars alviais tashqi tomondan qarasak xuddi uh, yuqori jag'dagi bu yerda mana bunaqa uh, to'lqinsimon tepaliklarni ko'ramiz va bu to'lqinsimon tepaliklar bizda yuga alvilariya nomi bilan ataladi yuga alvialariya xo'sh buni hamma tushunib oldi va bu yerda yana bitta narsani aytib ketay protsessus kandiarsbda uh, pastki jag' suyagini boshchasi joylashadi va u kaput mandibula deyiladi va u bo'yincha orqali boyagi ravoq e, shoxlariga birikadi kolyum mandibula deb nomlanadi demak mana bu pastki jag'i boshchasi mana bu yerda bo'lsa uni bo'yinchasi joylashadi endi ustki tarafdan qaraymiz va pars alvelaris bu yerda ham ravoq hosil qilyapti ya'ni arkus alvialyaris hosil qilyapti boyagi aytganimdek kamalak yoki to'ylardagi arkani eslatadi e, xo'sh bu yerda yana ichki tomondan iyakda bizada o'tkir uh, qirra joylashgan mana o'sha o'tkir qirraga biza yuqori tarafdan qarayapmiz va bu o'tkir qirrani spina mentalis nomi bilan ataladi uh, va agarda pastki jag' suyagi ichki yuzadan qaraydigan bo'lsak ichki yuzada yuqori sohada bunaqa ikkita uh, teshik ko'ramiz va bu teshiklar bizada uh, foramen mandibularis ya'ni pastki jag' teshigi deb nomlanadi de, va bu teshikdan bizada kanal boshlanadi biz bilamizki kanalni har doim kirish teshigi bo'ladi va chiqish teshigi bo'ladi demak pastki jag' kanalini kirish teshigi aynan mana shu uh, foramen mandibulyari bo'lsa uni chiqish teshigi mana bu foramen mentali hisoblanadi ya'ni uh, pastki jag' nervi mana bu sohada joylashgan foramen mandibulari orqali kiradi mana ichki yuzada joylashgan va mana shu uh, soha orqali yo'nalib mana bu teshikdan iyak teshigidan tashqariga chiqadi va mana shu kanaldan yo'nalish jarayonida u tishi ildizlariga o'zini nerv tolalarini beradi va ulardan sezgini qabul qiladi demak kanal bizada mana shu sohadan boshlanib ya'ni foramin mandibularidan boshlanib foramin mentalidan chiqib ketyapti hamda foramin uh, mandibulari sohasida suyakda kichik o'siqcha uh, bo'ladi undoq til shaklini eslatadigan uh, va u lingulya mandibula ya'ni pastki jag'i tilchasi deb nomlanadi endi uh, pastki jag'i ichki yuzasidan ham bizada mushak birikadi ya'ni boyagi tuberozitiz masstriani birikish joyini ichki tomonidan qarama qarshi tomonidan ham bizda mushak birikadi va buyetga qanotsimon mushak musculus ptergaydeu birikadi va bu mushakka ki kishidan ichki yuzada bizada egri bugurlik hosil bo'ladi xuddi tashqi yuzadagi yüzede, va bu egri bugurlik tuberozitis pterigayde yani qanotsimon mushakni egri bugurligi nomini oladi xo'sh undan sal pastroqda mana chiziq uh, yo'nalgan bo'ladi mana chiziqni yo'nalishini ko'rishingiz mumkin mana va bu chiziq bizda liniya milad deyiladi va betga uh, musculus yetga ya'ni til osti mushak uh, til osti mushagi kelib birikadi va musculus muskuls kelib birikadi va shu mushak birikkan soha bizda chiziqqa ya'ni liniyani hosil qiladi va bu liniya mila nomini oladi bu chiziqdan shundoq pastda bizda ikkita chuqurcha joylashadi mana bu sohalarda ikkita chuqurcha joylashadi va bu chuqurchalarda bizda jag' osti so'lak bezlari joylashadi jag' osti bizda jami 3 işte ta so'lak bezi bor jag' osti til osti va quloq oldi shulardan jag' ostisi mana shu sohada joylashganligi tufayli bu yerda chuqurchani hosil qiladi va bu chuqurcha bizda fossa submandibularis yoki jag' osti chuqurchasi deb ataladi va boyagi liniyashundoqqina mə, oldida yana bitta chuqurcha joylashadi bu yerda bizada tilimiz bor va tilni ostida bez joylashganligi tufayli bu bez til osti bezi Uh, glandola sublingualis deyiladi va bu bezdan qolgan chuqurcha bizda fossa sublingualis nomini oladi va biza boyagi ayta o'tgan bu yerda iyakki o'tkir qirrasi spina mentalis joylashyapti va spina mentalisi shundoqqina ostida mana pastida bizada chuqurcha bor va bu chuqurchaga ikki qorinchali mushak muskulus digastrikus kelib birikadi va bu mushakdan bizada chuqurcha qoladi va fossa digastrika nomi bilan ataladi xo'sh agar savollar bo'lmasa keyingi suyagga o'tamiz keyingi suyak bu bizda yonoq suyagi yoki ozigamatikus va yonoq suyagini mana ko'rib turibsizlar yonoq suyagi birlashayotgan suyagiga qarab o'sqlariga ega demak birinchi o'sig'i bizda peshona suyagi bilan birlashyapti shu sababli bu o'siq protsessus frontalis deyiladi ikkinchi o'sig'i bizada chakka suyagi bilan birlashadi va shu sababli bu protsessus temporalis deyiladi va bu yonoq suyagida bizada uchta yuzi farqlanadi asosan demak birinchi yuzi bu tashqi yuzi hisoblanadi mana e, yuzga biz agar old tomondan qarasak mana e, yonoq suyagini ko'rishimiz mumkin va uni tashqi yuzasi mana yonga qarayapti shuning uchun bu yuzi fastiz lateralis deyiladi yon yuzi deyiladi bundan tashqari yonoq suyagi mana bizda ko'z kosasini hosil qilishda ishtirok etadi va bu yuzasi mana old va ichki yuzasi yuqori va ichki yuzasi bizda fais orbitalis deyiladi mana ko'z kosasini hosil qilgani uchun mana agar bu rasmga qaraydigan bo'lsanglar bolalar mana yonoq suyagini ko'rishingiz mumkin ko'k rangni ko'ryapsizlarmi mana ko'k rangda bizada yonoq suyagi joylashyapti O'z va bu hammasi uni yuzasi va mana bu yuzasi ko'ryapsizlar bizada ko'z kosasini lateral ya'ni tashqi devorni hosil qilishda ishtirok etadi shuning uchun bu yuzani yuzanibiz fastsiz fastsiz orbitalis deymiz ya'ni ko'z yuzasi ko'z kosasi yuzasi bu yuzasi bizada tashqariga qarab turadi shu sababli bu yuza bizada lateralis yoki yon yuza deyiladi fastsiz lateralis I, agar esinglarda bo'lsa boya 3 d e, modelni ko'rsatayotganimda aytdimki e, yonoq suyagiga nisbatan biza chakka e, usti va chakka osti chuqurchalarini farqlaymiz va shu sababli u chakka chuqurchasiga qarab turgani uchun unda yana chakka yuzasi ya'ni fastsiz temporalis bo'ladi mana bu yerda mundoq bossanglar ustiga boyagi e, yonoq suyagini ichki tomondan qarayapmiz va bu boyagi ko'z kosasi yuzasi mana bu rasmda ko'rgan yuzamizni mana yashil rang bilan belgilangan mana mana bu yashil rang bilan belgilangan hamda mana bu yuza ya'ni chakka chuqurchasini hosil qilishda ishtirok etuvchi yuzasi bor va bu yuza fastsiz temporalis deyiladi bu yerda bor yo'g'i sizlar ikkita o'siqni va uchta yuzani bilsanglar bo'ldi yonoq suyagi juda ham oson unaqa sizlarga muammo tug'diradigan suyak emas va bugun sizlarga tayyorlagan oxirgi suyagim bu hmm, tanglay suyagi hisoblanadi ya'ni yuqori e, jag'i sherigi desak ham bo'ladi va tanglay suyagini biza o'deymiz manauni ochib olamiz demak mana ikkita tanglay suyagini biza old tomondan ko'ryapmiz va bu tanglay suyagi bir biriga qarab turgan ikkita l harfini eslatadi mana bitta l harfi va mana bu ikkinchi l harfiga o'xshaydi va bu tanglay suyagida biza mana shu l harfini hosil qiladigan ikkita plastinkani ko'rishimiz mumkin demak l yuqori qismini mana bu qismini hosil qiladigan perpendikulyar plastinka joylashgan hamda lni pastki kalta qismini hosil qiladigan bizada gorizontal plastinka joylashadi demak mana bu bizada perpendikulyar plastinka bunisi bo'lsa gorizontal mana bundoq gorizont chizig'i bo'ladiku quyosh botayotganda xuddi shunaqa bu yerda bizada gorizontal plastinka joylashadi bundan tashqari biza bu tanglay -e suyagida bir nechta o'siqlarni ko'rishimiz mumkin demak birinchi o'siq bu tanglay suyagini ko'z o'sig'i mana protsessus orbitalis deyiladi bu o'siqni ko'rish uchun yana mana bu rasmga yuzlanamiz va bu rasmda agar e'tibor bersanglar ko'z kosasini pastki devorini hosil qilishda mana pastki devorni hosil qilishda uchta suyak ishtirok etyapti birinchi suyak mana biza hozir aytib o'tgan yanoq suyagi ikkinchi suyak bu biza bundan sal oldinroq gaplashgan yuqori jag' suyagini fassis orbitalisi va mana sariq rangda biza uchinchi suyakni ko'ryapmiz ya'ni tanglay suyagini ko'ryapmiz va bu uchta suyak bizada ko'z kosasini pastki devorni hosil qilyapti va agarda endi Uh, mana bu anaqaga rasmga qaytadigan bo'lsak mana shu o'siq fastis orbitalis bizada boyagi sariq rangni beryapti ya'ni ko'z kosasini pastki devorini hosil qilishda ishtirok etyapti endi uh, protsessus orbitalisdan tashqari uh, tanglay suyagida yana ikkita o'siq bor bu uh, ponasimon o'siq protsessus endal deyiladi hamda mana bu yerda piramidasimon o'siq protsessus piramidalis joylashadi demak bunda ikkita de plastinka va uchta o'siq bor endi agarda biza tanglay suyagigi ichki tarafdan qaraydigan bo'lsak xuddi yuqori jag' suyagini burun yuzasidagi ikkita qirrani ko'rishimiz mumkin mana bitta qirrani ko'ryapmiz va bu qirra xuddi yuqori jag'dagi krista kristakanhals de deyiladi yuqoridagisi bo'lsa kris de krista nazalis nomini oladi Krista nazalis va mana e, bu yerda xo'sh biz lateral tomonidan qarayapmiz o'sha tanglay suyagiga mana bu yerda mana bu rasmda biza boyagi aytao'tgan egatimizni ko'rishimiz mumkin sulcus palatinus mayerni sulcus palatinus mayer yuqori jag' suyagidagi sulcus palatinus mayer bilan birgalikda qo'shiladida kanalis palatinus mayerni hosil qiladi ya'ni e, tanglay suyagini e, katta kanalini hosil qiladi katta kanalni hosil qiladi i bu yerda sizlar bilishingiz shart bo'lgan yana bitta narsa bu mana bu o'yma hisoblanadi xo'sh bu o'ymani biz insizura insizura sfena sfena palatina palatina deymiz bunda tanglay suyagi ponasimon suyakka qo'shiladi mana bu yerda ponasimon suyak joylashadi va boyagi o'yma bilan Uh, ponasmon suyakni o'rtasida mana bundoq qo'shadigan bo'lsak bizada teshik foramin sfena palyatinum hosil bo'ladi foramin fena palatinum mana shu joyini yaxshilab eslab qolinglar chunki uh, keyingi safar biza qanot tanglay chuqurchasi to'g'risida gaplashganimizda mana shu insezura sfena ptin bilan boyagi ponasimon suyakni tanasini o'rtasida hosil bo'lgan teshik bizga kerak bo'ladi va bu teshik bizada qanot tanglay chuqurchasini burun bo'shlig'i bilan bog'laydi demak mana bu o'yma va uni yuqorisida bizada ponasimon suyak birikyapti va ularni o'rtasida bua teshik hosil bo'lyapti xo'sh manimcha bunda ham yetarli hamma qismini ko'rib chiqdik yuzalari demak tanglay suyagini qanaqa yuzasi bor demak tangli e, suyagini mana bu yuzasi ichki yuzasi fastis nazalis deyiladi mana fastis nazalis xo'sh um, buni qayerda ko'rishinglar mumkin mana fastis nazalis deyilyapti bu fastis nazalis lamina perpendikulyaris agar chuqurlashadigan bo'lsanlar perpendikular plastinkani burun yuzasi gorizontal plastinkani burun yuzasi bu qismi bo'lsa anaqani perpendikular plastinkani yuqori jag' yuzasi deyiladi chunki e, ular bizada qanot tanglay chuqurchasini hosil qiladi i e, agarda biza pastki tarafdan qaraydigan bo'lsak mana bu yuzasi fassis palatina deb nomlanadi tanglay yuzasi deb nomlanadi chunki e, tilimiz bilan biza yuqoriga tegsak biza tanglayga tegayotgan bo'lamiz e, и принцип hamma narsani ko'rib chiqdik demak ikkita plastinka lamina perpendicularis lamina gorizontalis keyingi o'siqlari bu protsessus orbitalis ya'ni ko'z e, kosasi o'sig'i protsessus fenodali ponasmon suyak o'sig'i hamda protsessus piramidalis joylashadi bundan tashqari agarda biza ichki tomonidan qaraydigan bo'lsak e, mana bu yerda biza boyagi l kichkinasini ko'rishimiz mumkin Uh, ya'ni lamina gorizontalisi yani, va uni ustida mana bu yerda krista kanhalis joylashyapti xuddi yuqori jag' suyagidaki va bu yerda krista etmaydalis xuddi yuqori jag' suyagideki ya'ni o'sha qirrani bevosita davomi desanglar ham bo'ladi va bu yerda sizlarga yana bir marta qaytarib aytaman insezura szur joylashadi mana uh, ponasimon tanglay uh, o'ymasi joylashadi va ponasimon suyi bilan mana tanglay suyagi birga qo'shilganda ponasimon suyagi e, boyagi o'yma mundoq keladi va bular ikkita suyi birgalikda teshik hosil qiladi foramen a hosil qiladi va bu teshik orqali burun bo'shlig'i qanot tanglay chuqurchasi bilan aloqa qiladi bog'lanadi agar savol yo'q bo'lsa hammaga e'tibor uchun katta rahmat xudo uh, xohlasa endi bir haftadan keyin shanba kuni sal vaqtliroq qilishga harakat qilamiz уjе o'n bo'lganiga ko'pchilik chiqib ketib qoldi uh, shunchalik hurmat qilib kiribsizlar man bo'lsa videoni montaj qilib yana youtubega joylashtirib qo'yaman ссылkasini sizlarga yuborib qo'yaman hammaga rahmat